Bugün 2023 yıl 3 yanvar tongi soat 3:00 Andijon viloyatining ayrim hududlarida quyuq tuman tushishi kuzatilyapti. Bu hududlar Andijon viloyatining Oltinko'l, Ulug'nor, Shahrixon, Bo'ston, Baliqchi, Izboskan hamda Andijon tumanlari hududida, ayniqsa 4P 112 Farg'ona halqa yo'lida quyuq tuman tushish holati kuzatilyapti. Ko'rinish masofasi 10 metrni tashkil qiladi. Yo'llarda beton to'siqlarga, yo'l inshootlariga, aylanma harakatlarga ko'rinishni imkoniyatini yaxshilovchi LED chiroqlari hamda yonuvchi yo'l belgilari o'rnatilgan. Haydovchilarni bir necha bor ogohlantirishimizga, hushyorlikka chaqirishimizga qaramasdan, baribir o'zlarini hayotini xavf ostiga qo'ygan holda oralig' masofani saqlamasdan, tezlik talablariga rioya qilmasdan harakatlanish holatlari uchrab turibdi. Shu munosabat bilan haydovchilardan yo'l harakat qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda xavfsizlik kamarlaridan doimiy foydalanib, tezlik talablariga rioya qilishliklarini hamda oralig' masofani saqlab yo'llarda harakatlanishlarini talab qilamiz. Yo'l harakat ishtirokchilariga, piyodalarga, velosipedchilarga, ayniqsa maktab o'quvchilariga, yosh bolalarga e'tiborli bo'lishlarini so'raymiz.